hammaga assalomu alaykum mani ismim shahzod va man hozirda media mutaxassisman bir yil avval space akademiyada o'qiganman va hozirgi videoyimizda shu haqida rezultatlarim bilan bo'lishmoqchiman space akademiyani smm kursida o'qidim chiqqanimdan keyin mirsaid mirodilov nomidagi insta media агенствоsida tajriba o'tadim va u yerdan chiqqanimdan keyin olti oy avval ya'ni agentstva ochdim hozirda aгенсtvamda komandamda sakkiztadan oshiq odam ishlaydi universal агентстvо bizada ya'ni shaxsiy brenddan va smm bilan ham shug'ullanamiz smm manga katta nima foydasi bo'ldi u yerda manga qiziq yoqqan joyi marketing ham qo'shishgan ya'ni spacesi smm kursida mijoz portreti maqsadli auditoriya gipoteza tadqiqotlar manga juda yam foydali bo'ldi shu bilimlar orqali man o'zim kontent maykerman i manga rosa foydali bo'ldi bularni amalda qo'lladim hozirda agentstvamda oltitadan oshiq ekspertim va proyektlarim bor va hozirgi kungacha aytganimdak kim bilan ishlagan bo'lsam yigirma kun ichida birinchi maqsadli auditoriyasini o'n mingtasini yig'ish man uchun qiyin bo'lmadi так buni bir qisqacha sirini ochaolaman siz ko'pchilik prosmotr kam bo'lsa xafa bo'ladi birinchisi siz nima nisha olayotganingizga bog'liq bu narsa misol ekspert psixologmi ekspert marketologmi ya'ni sizni nishingiz qancha ko'p odamni qamrab olsa prosmotr o'shanga qarab belgilanadi u katta trafik kam trafik doim ham zo'r bo'ladigan narsa emas ko'pchilik yana aytadi oxhvatim tushib ketyapti ahvatni qanaqa ko'tarsa bo'ladi deydi mana shu saolga ham javob berib ketadigan bo'lsam u ohvat bir gal undoq bir gal bundoq bo'ladigan narsa bizla misoli o'zimizni ekspertlarda ham kamida yuz mingta bo'ladi ko'pida to'rt milliongacha bo'lgan masalan xolbeka begaliyeva ekspertim bilan yetti kunda toza o'ttiz mingta maqsadli auditoriya yig'dik va aytganimdek vebinarni o'zidayoq ikki ming dollardan oshiq konsultatsiyalarni sotdik keyingi ekspertim iskandar seller bu aka bilan ishlaganimizga уже yigirma kungina bo'ldi hozirda o'zlarini o'n olti mingta maqsadli auditoriyaga erishdilar uje ulardan produkt so'rashyapti qanaqadir kurslaringiz bormi konsultatsiyalar bormi ya'ni man kontent sotuv qilishga ham hozirda umuman qiyinchilik bo'lmayapti masalan o'zimni profilimga ham keladigan bo'lsak e, bir oy davomida o'zimga o'n besh mingta auditoriya yig'dim jonli auditoriya undan tashqari ansora sof ekspertim bilan ham yetti mingtani birinchi yigirma kunda yig'dik bunaqa juda judayam ko'p hozirda eng katta qilganim yuz mingta bo'lib turibdi bu olti oy davomida iman ahmedova isohi psixolog ekspertim bilan qildik ya'ni u uh, yerda asosan kontent orqali ko'targanmiz man o'sha specni o'rgangan maqsadli auditoriya birinchi mijoz patetini tuzdik uh, ularga mos misol qanaqa montajlar bo'ladi ko'pchilik shu joyda xato qiladi misol uh, bizani mijoz patetimizda asosan yoshi kattalar edi va o'shaning uchun biza mana bunaqa hinhi montajlaremasda imkon qadar klassichiskiy sпокойныйroq montajlar ulashdik ular bilan и eng aktual sohalaridagi beriladigan savollarga javob berish orqali biza yuz mingtani atigi olti oyda qildik bez target da maqsadl undan tashqari hozirda ular 6 oy mobaynida yetti mingtadan aş oshiq ayollar o'qitdilar o'rtacha cheklari çe kurslar narxi 300 ming so'mdan ya'ni ular серьезный daromad qildilar kontentni orqasidan ham desa bo'ladi buni katta qismi chunki kontent egallab turibdi hozirda siz chiqqaningizdan keyin sizga по kontent making kerak bo'ladi misol doim ham junior katta ola olmaydi. o'shani hisobiga sizda bo'lmasligi mumkin mobilograf sizda bo'lmasligi mumkin dizayner ssenarist bo'lmasligi mumkin o'shani hisobiga siz imkon qadar o'sha specda o'rgangan narsalaringizdan yaxshiroq foydalansangiz misol raqobatchilarni tahlil qilib ham ancha ideya topsa bo'ladi прямm plagiat nazarda tutmayapman o'zi ko'rganingiz sari listat qilganingiz sari yaxshi prosmotr yigqan набrат qilgan videolarni zаголовкlariga qarasangiz ham sizga yaxshigina ideyalar kelishni boshlaydi undan tashqari ya'ni ko'pchilik ideya topishda qiynaladi uh, ideya topishdan oldin istoriya qo'ying ya'ni auditoriyaga nima qiziq nima og'rig'i bor nima problema bor nima bersanglar yaxshiroq bo'ladi и uni spiska qilish kerak qaysi savol ko'p yozildi o'shanga video chiqarish kerak eng qizig'i maped eng zo'r o'rgangan narsam col tection bo'ldi rostdan ishlaydigan narsa buni ham hamma hozir o'rganib oldi o'zbekistonda obuna bo'l obuna bo'l ho'p nimaga obuna bo'lish kerak qanaqadir qiziqroq narsa aytish kerak masalan man o'zimni blogimda manga obuna bo'ling bo'lmasa boshqa ko'rmasligingiz mumkin deyman или boshqa ko'rmasligingiz mumkin oshaning obuna bo'ling deyman chunki odam katta ehtimol listat qilgandan keyin man chiqishim у ellika ellik bo'ladi как то shunaqa kreativroq co ishlatsangiz и varonkalar qilsangiz bo'ladi sizga yaxshi trafik keladi sotuvlarni ham yaxshi qilsa bo'ladi mani ko'rayotgan odamlar bo'lishi mumkin hali spacedan kurs sotib olmaganlar man o'zim лично tavsiya qilaman space akademiya mediaga birinchi qadam birinchi qadam space academiya eng zo'r variant deb ayt olaman chunki aytganimdek ustozlari ham ancha yaxshi masalan man bitirganimga o'sha o'qiganimga bir yil bo'lgan bo'lsa haligacha kommunikatsiya zo'r qaysi ustozga qachon yozsam o'qib turib haligacha javob qaytarishadi ya'ni pulni oldi bo'ldi demasda haligacha kommunikatsiya bor yordam berishadi qayta aloqaga chiqishadi doim da agar siz mani qaysidir viloyatdan kuzatib turgan bo'lsangiz bu ham muammo emas ya'ni specda onlayn formatdagi kurslar ham mavjud agar siz yo' ya offlayn yaxshiroq deb o'ylayotgan bo'lsangiz ham adashasiz chunki offlayn bilan onlayn bir xil bo'ladi sifat darajasida uzi u yerda sizda kuratorlar bo'ladi doimiy kommunikatsiya bo'ladi savollaringizga javoblar berishadi i ikkalovini raznitsasi yo'q ya'ni siz viloyatda turgan bo'lsangiz ham bemalol sotib olib o'qisangiz bo'ladi xudo xohlasa harakat qilsangiz rezultat bo'lishi aniq obuna bo'lmasdan kuzatayotgan bo'lsangiz space aad youtubega ham obuna bo'lib qo'ying instagramga qo'yilmaydigan narsalarni aynan shu yerda ko'rsangiz bo'ladi ya'ni ikki xil formatda ham instagramda boshqacha bu yoqda boshqacha kontentlarni bemalol ko'rsangiz bo'ladi o'shaning uchun hoziroq qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying yangi kontent chiqqanda سر از خبر دار بولیسیز